Shodiyor aka, o'zimni yomon his qilyapman. Yomon his qilma, meni rashkim yomon. Men seni o'zimdan ham qizg'onaman. O'ta rashkchi er. Nima qilyapsan? Quyoshni ko'rmaganimga ancha bo'lib ketdi. Tashqariga qaramoqchi edim. Qarama, qo'shnilar ko'radi seni. Men seni rashk qilaman, o'zimdan ham qizg'onaman. Quyoshmi? Mana, YouTubedan qo'yib beraman. Qara, sop soriq. Aka, доставка ngizni olib kelgandim, 44-uyda oldida turibman. Bo'l, kelgan bo'lsangiz, orqaga qayriling. Nima qilay? Orqaga qayriling. Qayrildim, aka. Bo'l, qayrilgan bo'lsangiz, shu orqaga qaramasdan доставка ni bering, olishadi. Hop, aka, hop. Mana. Qaramay qolibdi. Berdim, aka, pulichi? Oyog'ingiz tagida. Ha. Bo'ldi, aka. Aka, noto'g'ri tushunmaysiz, xotinim rashk qilamanda, o'zimdan ham qizg'onaman. Ha, yo'q, mayli, aka, hop. Tamam. Men senga kimman? Ukam? Mayli. To'yimga nima bormading? Opang ishda edi. Opam ishlamaydi-ku. Bo'lmasa kasal bo'lib qoladi. To'ylaring bo'lganiga bir yildan o'tdi. Qachon nabirali bo'laman man? Sanga gapiryapman. Men uni o'zimdan ham rashk qilaman.